İtot koy bu itot. Nima ko'rib ketdingni qiltiriq bey? Qaradaş ma bir program var kedigine ve 10 dakika kızıl bang bang tang deyip turdu qara. Men bir bala chiqdi ekan. İşte o qarab ma biraz yara qalsam o'shuni epli xotin qildi ekan. Bu ancha bak qizmaydi. Yana birsi bor. Bo'ldi qilay sattashmay degan bir program bor. Oldin qitim ko'rib qoldim degina bir qiz olib chiqib dadini to'kib qoldi ya qara. Deydi de. Asam nim bo'pti? Maç qizlarni yeyotdi-ku. Desa, o'g'il qopoq degan turk bo'dak bor ekan. Olaveramsan. Benim uyliq oyoq olib ketdi. Aka. Ariyasatchiga. Aka, oldin qitim bir oyoqni do'stim olibdi deb oldi. Ma'qul deb pulni berdi. Agaplam qo'ydi. Nemish kiymaysan 200 qo'yliq oyoqga kiymayman deydi. Desa, ha, 200 qo'yliq oyoq olganga kiymayman-da albatta desa. Hali uy qaytmayman. Yomon qiziq. Hozir bunda programda bekchiq, xalqning ishidan o'xshaydigan. Xotin tanıştırdıgan, cidel maceran araydıgan, çıkıp ketdi unday programda. Ya adaş, biz şu xalqqa qolaylik bo'lgan programmadan birini qilib baqamdiq ya. Qanda ajin shaynilda birini qilmoqchimiz. Va yaqindami emas. Ish qilib xalqqa qolaylik, qolaylik yaratib beradigan programmadan birini qilib baqsam. Anda qilaylik. Hozir jamiyatda qarz elib qaytolmaslik bak eg'adingni. Biz programmaning ismini yaxshi o'ylashib manda qilib qo'yaylik. Qaytiraylik xalqim. Qaytiraylik xalqim deb bir programma qilaylik. Qanda? Ya ma'lum bo'ldi lekin qanday bo'ladi bu? Buchi qara, manda bo'ladi. Yaxshimisizlar do'stlar? Men sizlarninki riyosat do'stinglar qari ko'z bo'laman. Bizningki qaytiraylik xalqim degan programmamizga kaylanlarni qizg'in qarshi olamiz. Bizning bu programmamizni nima ish qilamiz deganda, bizning bu programmamizda qarz elib qaytolmayotgan, qarzni berib qo'yib, ololmayotganlarninki jidal majaralarni araydigan bir programma. Qani biz hozir sahnimizga birinchi bo'lib taklif qildigan inson bo'lsa, birsiga qarz bergan, lekin 3 yilning yo'qi ololmay bosh taraf nurg'un aziyat bo'lgan, yan bosh taraf qavziyat bo'lgan shu insonni mana hozir sahnimizga taklif qilamiz. Qani qarshilaylik. Yaxshi ma'lum. Aka, bizlar qo'y. Epiranglar aka. Olamiz, aldirma. Bu sorangmi, nima bu qo'ygan beshingga. Appirimiz bu shu appagini keldik bu yerga. 3 yil chidabsa, bir soat chidamamsa, sendan so'raydigan savollar bor, men tomoshabinlarga qiziqgan savollar bor. Hozir so'raymiz. Hammasiga javob bersa, andan keyin aldirmay hal qilamiz bu ishlarni. Qanday? Ma'qul. Birinchi savol. Sening isming nima o'yini? İsmim Serdar aka. Sen bu qarshi tarafga nech pul bergansan? Ondan so'ng naqd pul bergan aka shu. Sen bu pulni qarshi tarafga o'z mayling bilan berganmi? Yoki tunda so'rinda aqsoliq qilib berib qolganmi? Yoki mas'ul qilib berganmi? Yoki bo'lmasa qarshi tarafdan chiroyli songlisi bormi? Avliya azam kensi aka naqd topding. Shu bir songlisi bordiki, berma degan aka shu 10 mingga beritma podaqchilik. Keyin songlisi yo'ldosh vaki, ishga kirgan bolasi vaki, yandir bolasi pensiondagi aka. Mana tomoshabinlar hammamiz anglag'inimizdek asli bu yerda bir muhabbat hikoyasi yoshirilgan ekan. Qizchaqni olaman deb qarz berib akasiga kuchaytirish uchun muhabbatning o'tini qarzni bergandan keyin surishtirsa qizchaq chiqibdi haqning xotini. Oldin bunda bilgan yigitlar hal bergan pulni so'rabdi. Mana hozir qarzni ololmay boshmaltaqni so'rabdi. Nima ish qilyapsa, sarang? Bek payizga qilsan-ki aka. Nima qilganing bu? Juqsin da'atim. Yaxshimisizlar do'stlar? Endi bizning sahnaga taklif qilgan kishimiz bo'lsa, to'y qilib bo'lgan singlisini toboq chiqib qaqti yojing yeb topshaqchan bo'ladi. O odamni mana hozir sahnaga taklif qilaylik. Qani marhamat. Yaxshimisiz qari ko'z riyosatchi. Men sizning pintozingiz juma menda qo'ya. Siz bayda sizni ko'rmada mush programmaga yomon tasdiq keldim men. Rahmat. Vishin qachilish oldi. Yaxshimisizlar.
Yaxshimisiz? Birinchi savolimiz bo'lsa, sizning ismingiz nima bo'ldi? İsmim Merdan. Merdan efendim, hoş geldiniz. Bugünkü bu programımızda mana bu yak sizni şu 3 yıl burun menden 10 milyon pul algan deb bizga shikoyat qilib keldi. Biz shuning uchun sizni chaqirdik. Endi siz bu pulni bugun siz cho'qim bersiz. Bersangiz bersiz, bermasangiz bersiz. Mikrofonni ko'dingiz alaydirayrak turdi. Yeb qolmang, men uni eng yaxshi ishlatmay. Man tanıyım ben. Bu elimizde 3 yıldan alır ve olmasın ağam ben bunun. Kapak var. Mesela olmasın alamada mişek ekşi erzikip geldin mi beni? Özel olmasın mişek bir yerde de böyle kopsan değil mi beni? Sınırım ne bir destek yaptırıp aran ağan olmasın ne kaytıramdım ben sana. Neden bir kapak var ne mekan seçme? Ya 3 yıldan ayak var olmasın alamada bir güç olmasın tepelten ağa sen ha. Nime degan müddet nime bu? Rahmet sizge. Tomoshabinlar, sizlarni ko'ryapsizlar. Hozir bu Merdan efendimning o'zgarishlik davlelari bor ekan. Amaliyotda bu davlelar intayin tetkisiz bo'lsa-mu, yana ham bu bir odam bo'lganki o'zgarishlik ko'z qarashlardan so'zladi. Endi bu yerda biz alaydan taklif qilib kelgan ma'lumimiz bor. Shularning bir fikrini anglab baqsak. Yaxshimisizlar, yaxshisinlarmi tomoshabinlar? Men dangliq iqtisod yetakchisi, dangliq iqtisod ma'lumi Michael ma'lum bo'laman. Men bu programga intayin xush bo'ldim. Hozir mashki inimizniki hikoyalarini anglab shunda afsuslandim, shunda ko'nglim yerim bo'ldi. Bizning yoshlarimizning orasida hozirmi mushta eskilarning bog'liqini qarab intayin ichim tutitlab ketdi. Endi telefon kelib qoldi. Telefon qilaverdi, ma'lum tatmin qilib. Anlaştıraylı. Hem de mayinimizga 10 ming koy berip 3 yıl boptu alanmaptı. Hem bu iş intayin bir peskeşlikçi bu. Çokum qaytırış gerek bu ağam pul degenni. Bir. Vay. Beğenmeyme qana qilsa. Beğenmeyme. Ispating bormi? Sen qancha ming pul verding? Beğenmeyme. Qo'lingdan kelganini qil. Men sening dadangni 10 ming qo'yib bermagan o'z vaqtida. Sen nima menga qapoq voy. Tatoldi a. Pulni ag'am pulni cho'qim qaytarish kerak. Enim siz cho'qim yaqin pulni bugun qaytaring. Qaytarmasangiz qat'iy bo'lmaydi. Siz qaytarmasangiz bu odamiylikka yarashmaydi bu ishlar. Qanda sizlar cho'qim qaytaringlar. Ya inem, men sana yana bir qitim fursat beray. Hozir singlim yo'ldoshing toz yaxshi emas degina. Ajrashadigandan gapi bor. Sen yana 10 ming berib tursan-ki, men seni ash ishki balning dadisi qilib qo'ydiganga bir tirish baqay. Qanda? Ya nima deydi aka mavo ya? Birga bir qo'ydi aka biz miyaga. Birga bir qo'ydi aka bugun. Qo'yibma buni. UFC mi bu? O'zingni besivol, ha? Qapaz emas mavo, sahna mavo. Sen pulni bugun beramsan, bermamsan? Gapning ochiqini qilay, riyosatchi, qari ko'z. Men ma'pulni berolmayman. Mening o'zimning dadi o'zimga hozir. Men rost gap qilsam, ig'ir qavziya. Men o'zimning dadini o'zim aran tatib ketib borman. Nurg'un dorilarni ishtam yo foyda qilmadi. Aningga deb qo'ying, men bu pulni bermayman. Inem, mening gapimni angldim. Sen qanday o'ylashyapsan? Sadaqama. Ben xo'shalik bo'lsinlar. 20 yilda sadaqam bilan yashayot qilyapman. Rahmatga aynimman, o'zimdim. Yaxshimisiz tomoshabinlar, bugungi programmamiz shunday yaxshi ilib berildi. Bo'lgan voqeani, bo'lgan fojiani o'zinglarmi ko'rdinglar. Bu yoq bo'lsa, pulni sadaqam qildi. Bu yoq bo'lsa, sadaqamni o'shanday holatda qabul qildi. Endi programmamizni oxirlashtirish uchun eng oxirgi minutlarni bizningki Michael ma'lumga beraylik. Michael ma'lumningki yaxshi so'zlari bilan bizning bugungi programmamiz o'shadan oxirlashadi. Qani, Michael ma'lum. Sizlar tomoshabinlar mana hozir gap qilishni o'tdi. Yana menga kelib qopti. Hamda bugungi fojiani oxirlashganini o'zinglar ko'rdinglar. Ma'inimiz bilan mardlik holatda bu pulni sadaqam qildi. O'shanlar holatda bu sadaqamni qabul qildi. Hamda sana deydiganim menim buningdan keyin bunda qalay qadamlarga pul bermagan. Agar yaxshi pulni
tuyuqsiz yov pullar kirib kelib qolsa, mana yeyishini qaytishib olayli. Mana desam, men seni saqlab bersam bo'ladi. Endi ma'inim bo'lsa kelib qolsak, sen endi qon bilan kirgan qo'ygan bilan chiqadi, sen bundan keyin texmo pul qariz ilayotgan vaqtlaringda ahvol qarab, bunday qilib unutuldirib o'taydigan bir shaxslar bo'ladi-ku, pulning jiqligida. Anda odamlarga hujum qilsang, yana manda yelay sharmanda chiqib yurmaysan. Endi sana anaqada qildigan adroq so'g'anba, men qavziyat deb abaytiyaqda qaqshab ketdim. Mana Gulparaninki punus urug'ida yasalgan mahsuloti. Ma mahsulotni ichib, vaqt-vaqtida ichib, bunga ko'ngilli qo'yimchoqlar davomlashishini chin qalbimdan umid qilaman. Rahmat sizlarga.